Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizning yakunida sodda dori vositalarini yakunladik. Uni so'ngida oshqovoq haqida. Uning arabiyda boshqa nomda yaktin deb kelgani va u oldinroq qar deb nomlangan bo'limda İmam Suyuti bu haqida so'zlaganliklarini aytdik. Oshqovoqning foydali xususiyatlarini ko'pchiligimiz bilamiz. Mana İmam Suyuti rahimahulloh shu bilan birga ushbu qismni Allohning oyatlari bilan yakunlagandilar. Yer yuzida karamli juftlardan qanchalarini undirib qo'yibmiz. Albatta bunda oyat belgilar bor, lekin ko'plari mu'min bo'lmaslar degandi. Va albatta bunda qalbi borlarga va zehn bilan quloq osganlarga eslatma bordir deb mana shu joyda Allohning bir ne'mati ushbu ilmlarni egallash bir ne'mat ekanligini Allohning bir hidoyati ekanligini eslatma sifatida aytib o'tgan bo'lsalar ajab emas. Bugungi darsimizni murakkab dori vositalaridan boshlaymiz. Tabiblar aytishadiki, ular odatda sodda dori vositalarini murakkab dori vositalariga qaraganda afzal ko'rishadi. Qachonki ular mana shuni o'zi kifoya qiladi deb bilishsa. Ya'ni bu yerda shu ma'noki, agar bir bemorga sodda dori vositasi yetarli bo'lsa, boshqa bir murakkab doriga ehtiyoj yo'q. Soddalik eng yaxshi narsa aslida. Zarar ham kamroq bo'ladi. Alloh taoloni aniq bir ko'rsatgan bir mahsulotini sodda dori sifatida beramiz. Aslida ular ham murakkab tarkib jihatdan, mexanizm jihatdan, lekin murakkab dori vositalariga bir qancha aralashmalarga nisbatan sodda dori vositalari deymiz. Mana oldin o'tilgan mana shu mahsulotlarni sodda dorilar dedik. Shunday qilib ular, ya'ni tabiblar ushbu murakkab dori vositalarini odatda biron bir sodda dori vositasiga ta'sir qilish uchun yoki ularning bir yoqimsiz ta'mini o'zgartirish uchun, yo'qotish uchun yo bo'lmasam ularning biror bir xususiyatini kuchaytirish uchun qo'llashadi. Misol uchun, misol tariqasida turbutga, rus tilida turpet deyilgan, ushbu turbutga zanjabil qo'shish. Uni oxirgisin ushbu turbutning ta'mini yana ham yaxshilash, xushtam qilish. Yoki bo'lmasam mumni boshqa bir yog'lar bilan, yar yog'i bilan aralashtirish. Uning o'sha maqsadi xususiyatini, samarasini yanada kuchaytirish. Yoki tragakant kamedini, yana bu yerda anzirat yelimini pechak bilan aralashtirish, vinok deyilgan, mana shu pechak bilan aralashtirish o'sha pechakning yomon bir salbiy ta'sirlarini yo'qotish uchun. Afyunni dorivor bir kashka deyilgan, bu yerda shunday bir o'simlik bilan, bu kashka rus tilidagi podmarinnik degan nomi ham bor rus tilida. Qizil boyov ham deyiladi. Latinchasida gallium degan mahsulot. Mana shunga, demak, agar afyunni qo'shilsa, o'sha oxirgi mahsulotni uzoq vaqt ta'sirini ta'minlaydi. O'sha afyunning ta'sirini cho'zib berish uchun mana shunaqa ba'zi mahsulotlarni qo'shish kerak bo'ladi. Ba'zida mana shunday ba'zi mahsulotlarni ta'siri juda tez bo'lsa, unga o'sha ta'sirni uzaytirish uchun boshqa bir mahsulot qo'shiladi. Aksincha, bir mahsulot ta'siri juda sekin davom etsa, uni tezlatish uchun boshqa bir mahsulot qo'shish kerak bo'ladi. Xullas, mana shunday sodda dorilarning xususiyatini kerakli darajada o'zgartirish lozim bo'lsa, boshqa bir yana qo'shimcha mahsulot giyohli bo'lsin yo boshqa mahsulotni qo'shish bilan uni murakkab doriga aylanishini ta'minlaydi va kerakli bo'lgan bir samara, bir xususiyatni olishimiz mumkin.
Shuningdek, bu yerda inobatga olish kerakki, ba'zi bir murakkab kasalliklar bor, bir necha kasalliklar bor. Bunday holatda shu dori vositasi ham murakkab bo'ladi, ta'siri bir qancha demek a'zolarga, bir qancha kasallikni demek nuqtalariga ta'sir qilish uchun murakkab dorilardan foydalanishga to'g'ri keladi. Yoki bo'lmasa, ba'zida bir kasallikning bir xususiyati, kasallikni bir belgisi juda kuchli bo'lsa, unda yo bo'lmasam uning ta'siri o'zgaruvchan bo'lsa, ba'zi bir tanadagi xiltlarning tabiatidan kelib chiqib, bemorda biron-bir sodda dori vositasini tanlash juda qiyin bo'lsa, uni bir og'riqli bir jarayonlarga sababchi bo'ladigan bo'lsa, unda biz mana shunaqa bir necha tarkibli murakkab dorini izlashimizga to'g'ri keladi, deganlar muallif. Yoki bo'lmasam, dedi Imom Suyuti rahimahulloh, oshqozondan bir kasal bo'lgan a'zo ancha yiroqda bo'lsa, uzoqroq joylashgan bo'lsa va oddiy dori vositasi o'sha a'zoga yetib borishi qiyin bo'lsa, yoki bo'lmasam shuningdek o'zini xususiyatini o'sha a'zoga borguncha yo'qotish ehtimoli bo'lsa, mana shunday holatlarda biz murakkab tarkibli dorilarni qo'llaymiz. O'sha dori o'sha a'zoga, kerakli a'zoga tezroq yetib borishi uchun. Va misol keltirganlar za'faronni xuddi shunday biz kamfora bilan yo bo'lmasam dolchin bilan qizil bir boshqa mahsulotlar, jelizniyak degan temirli bir mahsulot bilan qo'shib berishimiz mumkin. O'sha a'zoga tezroq yetib borishi uchun. Mana hozir shu yerda yodimga keldi. Tabobatda namatakning qonni biroz quyultirish ehtimoli, o'sha xususiyati bo'lgani uchun unga odatda dolchin qo'shib, demak, iste'mol qilish, damlama tayyorlash tavsiya qilinadi. Shu haqida tabobatda eslayapmanki, mana shu bir ta'sirini ketkizish uchun dolchin qo'shilmoqda namatakka. Demak, bu yerda zafaronga ham dolchin qo'shilmoqda, o'sha ta'sirini a'zoga yaxshi va tez yetib borishi uchun va hokazo. Yo bo'lmasam, deydi yana muallif, ba'zi a'zolarning o'ziga xosligi tufayli shu sababdan bir dori vositasini erituvchi bir moddaga qo'shish kerak, uning xususiyatini saqlash uchun, samarasini yaxshi saqlash uchun. Misol uchun biror bir bujmaytiruvchi, burishtiruvchi dori vositasini yoki shu parfyumeriyada qo'llaniladigan bir mahsulot bo'lsin, o'shani bir erituvchi vositaga qo'shiladi. Mana hozirda turli xil vositalar bor, zamonaviy kapsulalar bor, ular o'sha himoya qobig'ini hosil qiladi yaxshi yetib borishi uchun. Xuddi shuningdek, tabobatda oldinlari mana shunday bir mahsulotni qo'shsa, o'sha ichkaridagi dori vositasini demak ta'sirini uzoq muddat saqlash yoki keyingi bosqichga o'tib so'rilishini ta'minlashga qaratilgan. Mana shu yerdan ko'rinib turibdiki, hozirgi zamonaviy kapsulalar, turli dorilar bo'lmagan vaqtlarda ham tabiblar, olimlar tabiatdagi mana shunday bir xususiyatga ega bo'lgan yo'llarini topishgan. Ya'ni ba'zilar o'ylashi mumkin, eski vaqtlarda bunday narsalar bo'lmagan, biz mana shu hozirgi kapsula yoki boshqa zamonaviy dori vositalariga juda muhtojmiz, usiz bo'lmaydi deyish mumkin. Vaholanki, mana tabiatda shunday narsalar bor, ularni to'g'ri mutanosibda aralashtirilgan, to'g'ri tanlansa, o'sha kerakli bo'lgan samaralarga erishish mumkin ekan. Yoki bo'lmasam va nihoyat shunday holatlar borki, deydi muallif, agar sodda dori vositasi asosida biror bir a'zoga zarar berishi mumkin bo'lgan moddani saqlasa o'zida, unda biz mana shu vositaga uni zararli salbiy ta'sirini yo'qotuvchi, neytrallovchi, o'shani ketkizuvchi boshqa bir
demek dori vositasiga qo'shishimiz kerak bo'ladi demoqdalar. Mana hozirda ham zamonaviy tabobatda, tibbiyotda bir dorini buyuramiz, oshqozonga zarar bermasligi uchun boshqa dorini buyuramiz. Shu sifat, shu jihatdan bir qancha dorilar buyurishga to'g'ri keladi. Agar buni giyohlar borasida xuddi shunday qoidani inobatga olib, zararini ketkazuvchi bir boshqa vositani qo'shsa, uning zararli tomoni oldi olinadi va foydasi kuchaytirib beriladi. Demak, mana shu jihatdan murakkab tarkibli dorilar kerak bo'lar ekan. Mana endi agar siz mana shu joyda yozgan narsalarimni anglagan bo'lsangiz, dedi muallif Imom Suyuti rahimahulloh. Shuningdek bilingizlarki, barcha yaratilgan narsalar o'zida yaxshi va yomon narsalarni jamlaydi, o'zida saqlaydi. Demak, har bir yaratilgan narsa borki, uning foyda va zarari bor, deyilmoqda bu yerda. Agar izoh keltirsak, mana bemorlarga ham aytaman, har bir dori vositasining ham me'yordan ortig'i zarar. Kerakli o'rinda foyda, noo'rin qo'llansa zarar. Mutlaq foydali, mutlaq zararli narsani topish juda qiyin. Agar bir yaxshi sifatli tomonlari, yaxshi xususiyatlari yuqori bo'lsa, ko'proq bo'lsa, ushbu yaratilgan narsa bilan biz xursand bo'lishimiz kerak, bu foydali narsa bo'ladi. Va aksinchasi bo'lishi mumkin. Bir mahsulotda bir zararli xususiyatlari ustun bo'lishi mumkin va buni zarari ko'proq bo'lishi mumkin. Bularning barchasida bir hikmat yotadi. Ushbu hikmat Alloh taoloning ustun, ulug' ekanligi, qudratli ekanligiga, komil bir mutloq ekanligiga, yaratilgan narsalarning biror narsasi unga teng kelmaydigan bo'lishini tasdiqlovchi narsadir bu hikmatlar. Ya'ni bu yerda mana shu Allohning chevar zot ekanligiga yana bir dalil keltirilmoqdaki, har bir narsani Alloh taolo xususiyatlarini yaratgan va ushbu xususiyatlarni biz aqlli aql ishlatib, hikmatini bilib, Alloh taolo ko'rsatgan yo'llardan yursak, albatta biz foydada bo'lamiz degan ma'noda. Va qachonki u zot Alloh taoloning alim ekanligi, hikmat egasi ekanligi shuni taqozo qiladiki, ushbu sodda dori vositalarini biz boshqa dori vositalar bilan mo'tadillashtirishimiz kerak. Bu uchun bizga Alloh taolo o'zining nabiylarini jo'natgandir. Alloh barchasidan rozi bo'lsin. Allohga hamd bo'lsin. O'sha nabiylarga Allohning rahmati bo'lsin. Qachonki ular bizga xushxabar va bir narsalardan ogohlantiruvchi bo'lganlari tufayli. Ya'ni ularning bizga bergan ilmlari nima foydayu, sodda dori vositalarining ichida nima zarar va u zararni ketkizish, foydali xususiyatini yaxshilash borasida neytrallovchi shunday bir mo'tadil narsalarni bizga ta'lim berib o'tishgan. Muallif bu yerda aynan payg'ambarlarni aytmoqdalar. Mana shu bu yerda aynan tibbi nabaviyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bizga mana shu xushxabarlar va ogohlantirishlarni bizga ilmiy ravishda keltirganlar. Bu ilohiy tabobat. Bu mana shu ilmiy, garchi ba'zilari isbotini topmasa-da, bu narsaga Alloh taolo u zot boborakotga barcha payg'ambarlarga ilm bergan. Mana shu ilmdan biz ummat foydalansak, albatta yutuqda bo'lamiz. Mana shu xulosalarga kelmoqdaman. Davomida labid aytadi, deydi.
Solih inson hech qachon o'zini koyimaydi. O'zini koyishiga to'g'ri kelmaydi, majbur bo'lmaydi. Zero insonning tabiati o'zi to'g'irlangandir. Ya'ni o'zining yaratuvchisi bilan aloqada bo'lishi undagi narsalarni barcha narsalarni to'g'irlovchidir. U zot bizning yaratuvchi zot bizdagi narsalarni to'g'irlovchidir. Endi buni agar sharhlasak, tabiatga agar qarasak, Alloh taoloning qonuniyatlariga qarasak va Alloh taolo bilan doim aloqada bo'lsak, u zot o'zi bizni to'g'ri yo'lga boshlovchi va bizdagi nuqsonlarni, kasalliklar bo'lsin, ularni ketkizuvchidir dedi. Mana shunday. Demak, bugunga yetadi. Mana shu joyida to'xtaymiz. Labidning, demak, mana shu so'zlari bilan yakunlaymiz. Keyingi darsda inshaalloh bu murakkabdorlarni oxirigacha yetkazamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.